yolg'iz va birga. Ayollar maishiy zo'ravonlikka qarshi qozon taraqlatishmoqda. BMTga ko'ra, global pandemiya davrida maishiy zo'ravonlik hollari 20%ga ortgan. Dunyo bo'ylab ayollar o'zlari uchun o'zlari kurashmoqda. Bir-birlarini dastaklashmoqda. G'arbiy sohildagi 8 haftalik karantin davrida ayollar zo'ravonlik qurbonlariga eshiklari ochiqligini bildirib qo'yish uchun uylarning ayvonlariga chiqishdi. Ayollar maslahatchisi bo'lgan Rabab Instagram va WhatsApp'dan qiyin ahvolda qolgan xotin-qizlarga bog'lanadi. Mening xabarlarimni o'qib turadigan bir ayol savol yo'llagandi. Rabab, agar erkak kishi ayolini uyatsiz va haqoratli so'zlar bilan so'ksa, zo'ravonlikka kiradimi? Ko'pchilik ayollar maishiy zo'ravonlik nimaligini bilishmaydi. Shuning uchun kichik bir ma'lumotni bo'lishish katta ahamiyatga ega. To'rt ming kilometr naridagi Hindistonda esa ayollar ishonch telefonini tashkil etishdi. Erlar alamlarini ayollari va bolalaridan olishmoqda. Ularning uylari juda tor. Bu qiyinchilik tug'diradi. Bizga dardlarini aytish uchun telefon qilishadi. Tar sahrosi Hindistondagi maishiy zo'ravonlik keng tarqalgan hudud. Oziq-ovqat yetkazish bahonasida Kavita ayollarning holidan xabar oladi. Qashshoq jamoalarda ijtimoiy masofa saqlash qiyin masala. Braziliyada maishiy zo'ravonlik darajasi yuqori. Rasmiy raqamlarga ko'ra har 2 daqiqada ayollarga qarshi zo'ravonlik sodir etiladi. Rio de Janeiro'dagi Mari mavzisida bir uyda 10dan ortiq odam yashaydi. Ba'zida zo'ravonlar bilan. Eliana jamoa yetakchisi. U qiyin ahvoldagi ayollarni uysizlarga ovqat qilish uchun ishga olgan. Ular kuniga 300 kishiga ovqat tarqatishadi. Shu bilan jamoa va ayollarni qo'llab-quvvatlaydilar. Hyustondagi bir oylik karantin davrida jinsi kiyimdagi talabalar ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishdi. Ayollar ko'chada ularni tanib olishadi. Ko'pgina odamlar uchun uyda qolish salomatlik uchun xavf va tahlikali vaziyatlarni tug'dirardi. Ashri va boshqa ko'ngillilar o'nlab qiynalib qolgan ayollarga oziq-ovqat yetkazishdi. Ularning ichida kerakli ma'lumotlar ham bor edi. Garchi dunyo bo'ylab karantin choralari yumshayotgan bo'lsa-da, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ikkinchi to'lqindan ogohlantirmoqda. Koronavirus bu ayollarga jamoa muhimligini ko'rsatdi.